Agar shunday ketaversa, biz tamom bo'lamiz, kunimiz o'tmay qoladi. Ular qayerga qo'nsa, hamma narsani yeb bitiryapti. Bu dahshat. Dekabrdan beri Sharqiy Afrika chigirtkalar hujumi ostida. Keniya so'nggi 70 yilda eng katta zararni ko'rmoqda. Albert Limasulani hasharotlarni kuzatish bo'yicha ko'ngilli. Bu yangi chigirtkalarni to'xtatishda vaqt bilan poygaga o'xshaydi. Agar ular to'xtatilmasa, soni 20 barobar ko'payib ketadi. O'ta tahlikali davr, chunki kelasi oylarda yomg'ir yog'maydi. Ular millionlab bir joydan boshqa joyga ko'chadi va bir chigirtkalar tudasi taxminan 2000 gektar yerni payhon qiladi. Mana bu daraxtlarga qarang, kuyganga o'xshaydi. Bu dahshat. Chigirtkalar bir kunda 2,5 ming odamning bir yillik ovqatini yeydi. Bu ofatga qarshi eng samarali qurol bu havodan dori sepish. Chigirtka endi kelganida hayotimda osmonni qoplab olgan hasharotni ko'rmagandim. Hayolimga kelgan ilk narsa jamoatimiz katta balo qarshisida qoldi deb o'yladim. Bu ofat tirikchilik manbaimizni yo'q qilishiga qarab tura olmasdik. U bu baloning ikkinchi to'lqinini to'xtatishga bel bog'lagan. Biroq ko'p fermerlar borini yo'qotarkan vaziyat yomonlashmoqda. Albert mahalliy aholi yordamida chigirtkalar haqida ma'lumot yig'adi. Ma'lumotlarni Elocost dasturiga jamlab kuzatadi. So'ng ular dori sepuvchi ujoqlarga yetkaziladi. Biroq bu harakat hasharotlarning yangi avlodini to'xtata olmaydi. Alla qachon tuxum qo'yib bo'lishgan, alla qachon. Agar vaziyat hozir qo'lga olinmasa, bu yerdagi odamlarga 2 barobar qiyin bo'ladi. Boz ustiga koronavirus xalqimizga 2 karra pandemiya bo'lyapti. Bu bizga o'limni anglatadi. Bu ofat u yolg'iz mengagina ta'sir qilmaydi. Bu yerda ikkita, bu yoqda esa yana bir fermer bor. 2 kunning ichida hammasi xonavayron bo'ladi. Bu sizning til bilan aytganda qashshoqlik degani.